Assalomu alaykum aziz muxlis. Avstraliya Putin va Lavrovning qizlarini qora ro'yxatga kiritdi. Avstraliya 144 nafar rossiyalik senator, shuningdek Mariya Vorontsova, Yekaterina Tixonova va Yekaterina Vinokurovaga nisbatan cheklovlar kiritdi. Ro'yxatga kiritilgan sanasi 21 aprel bo'lgan shaxslar orasida Vorontsova va Tixonova Rossiya prezidenti Vladimir Putinning qizlari. Vinokurova esa Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrovning qizi sifatida qayd etilgan. Ma'lumot o'rnida Avstraliya Ukrainadagi voqealar munosabati bilan deyarli 750 kishini sanksiyalar ro'yxatiga kiritgan. Avvalroq Kanada Putinning voyaga yetmagan ikki qizi va Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrovning ayoliga sanksiyalar joriy qilgan edi. Ramazon oyiga eng katta skidkani e'lon qildik va mana bu ajoyib dorilarni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar, odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bor. Buning ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni, chekishni tashlash. Undan tashqari o'limdan boshqa dardga davo bo'ladigan alxadiyani originali cho'rni timin kapsula maslasi ko'zni nurini ravshanlashtiradigan omega hozir eng katta skidka Ramazon oyida hozir oling.